Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, Ravon TV kuzatuvchilar. Bugun biz Bo'stonliq tumaniga keldik. Xonadonning darvozaxonasi juda ham chiroyli qilingan, o'sha o'z davrining mustahkam darvozalaridan biri bo'lgan. Kirganimizda burchatkalar, mana hovlining deyarli o'rtasida uyimiz joylashgan bo'ladi. Bu tomonimizda ham bog'lar. Atrofi juda ham chiroyli. Mana o'ng qo'limizda kuxnamiz, kirish eshigi bu yerda. İkide yani, tapçanımız var, tepede ham dam olsayız bo'ladi, pastda ham dam olish uchun joyimiz var dostlar. Havo ham bugün mana yetib kelishimizga yomg'ir boshlab bormoqda. Bu kuxnamiz. Mana bu joyda ham ovqatlanish uchun joyimiz var, gaz hammasi var. Gaz, elektr, suv muammosi yo'q ekan dostlar. Oldimizda 3ta kanalimiz var. Aynan biz 2ta kanalning o'rtasida joylashganmiz. Mana bu hovlimizning ko'rinishi. Bu yerda 200 dan ortiq mevali daraxtimiz bor ekan. Ularda 200 tubi olma daraxti ekilgan. Uzun tokni ko'ryapmiz. Chap tomonimizda asosiy uyimiz bo'lsa, hovlini ko'rsatishga harakat qilaman. Albatta videoga like bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Uyimiz juda ham arzon do'stlar. Buni xonadon vakillariga telefon qilib, yana so'rab-surishtirib, kerakli ma'lumotlarni olsangiz bo'ladi. Mana mevali daraxtlarni ko'ryapmiz. Sotib olganingizdan yana bitta ma'lumot aytib o'tish kerak. Mana past tomonimizda molxonamiz bor. Molxonada kerakli materiallar bor. Bemalol 2 etajli uyga yetadigan material chiqargan. Bunu videodan ko'rsangiz bo'ladi. Bu pastdagi anaqami aka? Hojatxona? Hojatxona. Mana bu ko'chamiz do'stlar. Kattagina ko'cha, keng ko'cha. Bu yerda yangi mahallalar. Olmalarimiz do'stlar. Bu yil meva yo'q. Ko'pchilikda meva bo'lmadi. Aynan Toshkent tumanlari, oblastlarida ham mevalar deyarli sovurib ketdi. Mana daraxtlarni ko'ryapmiz. Yerimiz toza yer ekan, toshlik. Nima yermas ekan, mana ko'rinib turibdi. Mana ob-havoni ko'rsa juda ham tabiat o'zgacha joydamiz. Bu yerda mana temirlarni ko'ryapmiz. Juda ham ko'p metalimiz bor. Plitalar bor ekan, ularni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Uyning ichida oxiriga kirib ko'rsatamiz. Mana bu joyda novosa boqib zotlar otlab oqilar ekan. Kuchuklarimiz juda ham ko'p. Bu joy qanaqa joy bo'lgan? To'xona. To'xona. Endi do'stlar, mana e'tibor beringlar. Bu yerda mana molxonamizni yuqorisi plitalar turibdi. Bu rossiyaski plitalar. Kechagi quyilgan plita emas, juda ham mustahkam. G'ishlarimiz ham yetarlicha. Devorlarimiz plitali devorlar qilingan. Bemalol bu yerdan 2 etajlik bino uchun endi 100% material chiqadi deb ayta olmaymiz-ku. Bizda 30-40% ni bemalol o'rnini qoplaydi. Bu yerda ham to'xtatay bo'lgan shekilda. Chiqadi nima bu? Ha, mana bu yerda qo'ylar boqish kerak ekan. Mana bu yerda to'g'lar turibdi, mana qo'rg'as to'q. Devorlarimiz poz pishgan g'ish mana. Katalogimiz esa plita. Juda ham chiroyli plita yotqizilgan. Materialni o'ylamasangiz ham bo'ladi. Deyarli 30-40% material bemalol hovlidan chiqadi. Uyimizni bemalol 4-5 ta odamga, ya'ni hovli qilsak bo'ladi, aka-ukalar ko'p bo'lsa. Hovlimiz juda ham arzon, aytib o'tganimizdek. Bu qanaqa joy aka? Shu yerda kirsa bo'ladimi? Bu garaj. Ha, ikkinchi garajga chiqadigan joy bu. Mana uyimiz juda ham mustahkam, bu o'sha o'z davrining tashqi fasad remonti shunaqa bo'lgan. Ya'ni kroshkali tosh qilib, juda ham chiroyli shakllar berishgan. Bu o'z davrining boy xonadonlarni aynan shunaqa ko'rinishda bo'lgan do'stlar. Do'stlar, hovlini biz qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Albatta, buni haqiqiy tabiatini ko'rmoqchi bo'lsangiz, aynan shu xonadonni egalariga murojaat qilib kelib ko'rsangiz bo'ladi albatta. Endi navbat biz xonadonning ichkarisiga kirib, ushbu xonadonni ko'rsatishga harakat qilamiz. Hozir sekin xonadonga kiramiz. Mana ikkita qanotli temir eshik qo'yilgan, juda ham chiroyli. Bir ko'rishganingiz ko'ryapsizlar. Bismillah rahmon rahim. Bu koridor qismi. Bu veranda qismi deyiladi. Bu yerda televizor ko'rib, oilaviy ovqatlanadigan joy ekan. Ha, tagi podvali. Bizga qaysi tomondan? Bu yerda ham xona bor ekanda. Bu yerda bitta xonamiz bor. Uni sizlarga ko'rsatib o'tib ketaylik. Mana bu joyda. Ya'ni onaxonlar, otaxonlar uchun yotoqxona qilib qo'yilgan ekan. Patologimiz o'sha yog'och faner qilingan. Do'stlar. Mana biz asosiy eshikdan do'stlar. Video tushunarli bo'lsin. Asosiy eshikdan to'g'riga o'tamiz. To'g'rida zimli kuxna, bu yerda prixoshkamiz bor. Zimli kuxna. Devorlar abo'y qilingan, tepada qandil. Patologimiz aytib o'tganimizdek bu
yavaş panel okkaskar bo'yalgan. Oyoq osti yog'ochli pol taxta qoqilgan bo'lsa. Kuchni mebeldan ko'ryapmiz. Bu yerda o'sha zamonaviy atelye tipi atelye o'xshaydigan bu firma boshqaga gaz plita o'rnatilgan. Xalat endigimiz bor. Endi xonadon vakillaridan so'rab olsa, bu yerda qo'zalik kerakli bo'lgan narsani olib qolishadi. Albatta. Bu yerda yana bitta prixoshka bor. To'g'ri zal ekan. Zalimiz. Juda ham katta. Shu mebellarimiz qo'yilgan. Zalda ikkita chiroyli qandal ilingan. Ko'rsalaym bo'ladi. Albatta uning ostidagi panjarada ishlangan naqshni ham e'tibor bersalaring bo'ladi. Xo'p, xonada ikkita deraza o'rnatilgan. To'g'rida, ya'ni musiqa shinavandalar uchun pianino dastgohi bor. Bemalol bu yerda musiqa chalib o'tirsangiz bo'ladi, albatta pianino. Fortepiano deydimi? Fortepiano. Chalish qo'lingizdan kelsa, xonalar juda ham yorug'. Do'stlar, mana bu yerda biz bir nechta xonalarni ko'rsatdik. Endi boshqa xonalarni nima ko'rsatmading degan savol bo'lishi mumkin. Xonadon vakillari ya'ni internetda yani qolgan xonalarni ko'rsatishni xohlashmadi. Albatta, o'zingiz ko'rib shu xonadonni olmoqchi bo'lsangiz, kelib, ko'rib, so'rab bering. Ko'rsangiz bo'ladi. Chunki bizda videolarni udalet bo'lmaydi. Hamma videolar tanlovda qoladi. Albatta, uylarni ko'ryapsiz, juda ham chista, chiroyli qilingan. Eshiklari o'sha sovet davrida qilingan yog'och eshiklar o'zimizda ustalar qilgan. Uyi juda ham chiroyli. Albatta, mana kuchniyamizni ko'rsatdik. Bitta spalni bor, bu yerda spalni ko'rsatmadik, to'g'ri zalni ko'rsatdik. Va beranda. Obshiy olganda 11 ta xonamiz bor deydi. Qolgan xonalarni kelib ko'rsangiz bo'ladi. Do'stlar, mana bizning videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Fikringiz kommentariyada qoldiring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekranda ko'rishguncha xayr bo'lsin. Do'stlar, bir narsa aytib ketish esdan chiqdi. Mana shu arqda doimiy suv bo'ladi. Xonadon egalarining aytishi bo'yicha hozir nimaga suv yo'q desalaring, sel apasi bo'ladi degan uchun suvni tepadan yopib kelishdi. Doimiy oqib turar ekan suv. Aynan ob-havo mana yomon bo'lgani uchun o'sha mahalla komitetidan deyiladimi? Mahalla vakillari sel kelish nimasi bor ekan degan uchun yopib qo'yishdi. Bog'imiz juda ham chiroyli. Do'stlar, mana uyimizni qo'ldan kelgancha ko'rsatdik. Albatta, uy sizlarga yoqdi degan umiddaman. Hovli juda ham katta, 40 sotdan iborat. Bu yerda mana kirish yo'limiz. Kirish yo'limiz maksimum 80 metr chiqadi. Tepada kanal, pastda kanalimiz bor. Uyimiz eski bo'lishiga qaramasdan hozirgi xonadonlardan ko'ra anchagina yaxshi. Albatta, qo'llab-quvvatlang, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana videolarda ko'rishguncha xayr bo'lsin.